Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan West Raven. Короче, bugun bolalar nima bo'ladi? Sizlarga yangilik. Men yangi server ochdim. Bu serverda shartlar bor. Sharti esa oddiygina, просто так bu kanalga 250 ta obunachi qilish. Короче, bu serverda biz nimalar qildik? Hozir ko'rsataman. Так, sizlar bu yerda qanday modlar bilan tanishasizlar? Так, men hozir survivaldan kreativga o'tdim. Xo'sh, sizlar kirganingiz bilanoq mana bunday inshootlarni, ya'ni lagerlarni ko'rishingiz mumkin. Bu mod Ikkinchi jahon urushi yoki bo'lmasa apokalipsis desangiz ham bo'ladi. Zombi apokalipsis bilan bog'liq bu mod. Mana eshik. Любой hamma yoqqa bor. Mana bundaylar zombilar. Bular hammasi, qaranglar, mana ko'rsataman. Mana hozir kreativdaligim uchun ular menga urmayapti. Mana qaranglar. Mana buni o'ldirdim. Endi orqaga borib ko'rasizlar. Ko'ryapsizlarmi? Buni o'ligi yo'q bo'lib ketmaydi. O'ligi qoladi. Так. Sizlar agar kanalimni 250 ta qilsanglar, qilib bersanglar, men sizlarga boshlang'ichiga va yana mana bunday modlar. Dunyo hayvonlari, mana misol uchun bu begemot. Mana begemot. Так, mana bunaqachin uylar bor, begemotlar, dunyo hayvonlari, короче, tushundinglar. Bu yerda qurol yasab bo'lmaydi, qurol olib bo'lmaydi. Lekin agar qurol so'rasanglar emas, men boshlanishiga o'zim qurol beraman. Sizlar просто так kanalda 250 ta qilib bersanglar bo'ldi. Mana shunday lagerlar. Bu yerda o'zingiz xohlasanglar выживание qilinglar, xohlasanglar dunyo sayohat qilinglar. Mana bu Lucky Block degani mana bu. Lekin ichida hech balo bo'lmaydi. Так, mana bunaqachin temirli забор lar. Mana bunaqachin Lucky Block tuproqli variantisi. Так, yana nimalarni ko'rsatay? Mana butun biyomlarning bari mana shunday uylar, zombi apokalipsisdan qolib ketgan uylar va shu boshqa narsalardan iborat. Так, mana buni ichida nima bor ekan? Bu shkafmi bu? Xo'p, так, nima qildi? Nimadir не то bo'ldi, lekin bilmayman. Так. Короче, shunday. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Bular zombi hammasi. Oddiy zombidan bir necha barobar kuchliroq даже. O'lganda ham o'ligi qoladigan. Server qotyapti o'zi, video olayotganim uchun. Так, yana nimalarni ko'rsataman. Sizni serverga kirishingiz bilan birinchi kutib oladigan narsa bu mana shunday uylar, zombilar va hokazo narsalar. Mana bunaqachin uylar ham bor. Bunaqachin uylar ham bor. Короче, ko'p uylar. Juda ko'p. Mana bunday hayvonlar bor, timsohlar. Bularni o'zim qo'shdim shaxsan. Keyin sizlarni yana hozir agar mod ishlagan bo'lsa, unisini ham ko'rsataman albatta. Так, mana bu yerda tush pastga. Mana bitta cho'chqa, to'ng'iz bu. Bu ham sizlarga xavf keltiradi, agar xavf keltiradigan bo'lsa. Так. Sizlarni serverga kirishingiz bilan men mana bunday qurollar bilan sizlarni siylayman. Hozir ko'rasizlar mana. Xo'sh, sizlarga men o'zim shulker bokslar yaratib qo'yaman. Bu zombilarga qarshi chiqishlaring uchun. Ko'ryapsizlarmi? Mana hamma yoqda lagerlar, uylar, boshqa narsalar bor. Zombi apokalipsis rivojlangan anchagina. Mana kapalaklar, biyomlarda cho'chqalar, to'ng'izlar. Xo'p, qurollar M249. Sizlarga har bir оружие uchun alohida patron beraman от души. Agar sizlar kanalda 250 ta qilib bersanglar, server qotyapti hozir. Xo'p, yana nimalar bor? Albatta ko'rsataman men hammasini. Bir yog'idan. Короче, mana shuncha оружие sizni kutyapti va bu yerda tank. Hozir uni ham ko'rasizlar. Так, mana. Bu yerda mashina, mototsikl. Bu nima? Spawn penguin. Pingvinlar, har xilcha unaqalarni narsalar qo'shilgan, tuxumlar qo'shilgan. Bu yerda mana sizlarga barchasini qo'ldan kelgancha ko'rsatib beraman. Mana bu mana bunaqachin askarlar. Give up now! Bular zombilarga qarshi chiqadi. Hozir sizlarga zombilar bilan buni qo'yib beraman. Lekin bu faqat zombiga emas, agar odam ko'rib qolsa, odamlarga ham qarshi chiqadi. Misol uchun, siz игрок siz, to'g'rimi? Игрок larga ham qarshi chiqadi. Xo'p, так, mana tuxumlar. Zombi tuxum. Watch out, all right? They're nearby. Ko'ryapsizlarmi? Mana Shot zombi. him! Ko'ryapsizlarmi? Bular zombilarga qarshi. Mana. Bulardan ko'proq qo'yamiz. Bular deyarli игрок desam bo'ladi. Mana. Ko'ryapsizlar? Bu yerda hayot ketyapti desa bo'ladi. Bularda оружия lar ham bor. Mana uzoqroqdan ko'rsa otadi. Ko'ryapsizlarmi? Otdi. Mana ko'rmaganlar uchun. Ko'rdinglarmi? Masofadan uryapti. Bu yerda mashinalar bor. Har xilcha. Mana mashinalar. Albatta bularning hammasini sizlar uchun men serverga kirishlaring bilan qo'yaman. Mana o'lgan zombilar mana qolib ketadi. Bu yo'qolmaydi. Mana bu игрок gap, lekin игрок emas. Так, mototsikllar bu. Mana mototsikl, ko'ryapsizlarmi? Drive. Evet. Surib yuborsam bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Qanday? Juda zo'r. Mana mototsikl, mototsikl. Hammasidan naqd 52 tadan qo'yaman. Chunki serverga necha kishi kirishini bilib bo'lmaydi-ku. Mashinadan ham 52 ta qo'yaman. Короче, kirsanglar o'zlaring ko'rasizlar. Mana ko'ryapsizlarmi? Bunaqalar o'zlari onlayndan chiqaveradi. Так. Mana bu tankani hali hech kim ko'rmagan shekilli. To'g'rimi? Mana tanka. Bu tanka ham от души qo'yiladi. Tankani o'ylamanglar shunchaki oddiy tanka deb. Bu вообще-то zo'r tanka. Hozir sizlarga buni qanday ishlashini ko'rsataman. Mana зажигалка bor. Зажигалка olasizlar. I see one! Зажигалка ni qo'llaringga olasizlar. Misol uchun qayerda? Xo'p, taxminiy hisobda ana shu uyga. To'g'rimi? Otamiz. Bilmadim, buzilib ketdimi yo'qmi? Yo'q, buzilmabdi. Lekin, короче, mana shunday ishlaydi-da. Mana shunday pastga olib otamiz. Ozroqdan keyin buyruq beradi bizga. Eshitinglar. Yo'q, buyruq bermadi. Otasizlar. Chiqishi bilan o'tasizlar. Zombilarga qarshi ishlaydimi? Ko'rish kerakmi? Xo'p, zombilarni mana qo'yib tashlaymiz. Agar biz o'tirganimizcha zombilar tinchda. Короче, shunday. Mana bu qurollar bilan mana ularni ursanglar ham bo'ladi. Bular ham o'lib joyi qolib ketadi. Ko'rdinglarmi? Mana. Bular ham qolib ketdi. Shunday ishlaydi mod. Kirishlaring bilan, uyingga kirishlaring bilan men sizlarga hammalaringga tank, qurollar, olib yurishlaring uchun ham tank va yana bir dunyo narsalar qo'yib ketaman. Agar sizlar kanalda 250 ta qiladigan bo'lsanglar, mayli deysizlar, mana tank. Ko'ryapsizlarmi tankni? Mana shunday ajoyib tank. Просто vau. Rossiyani tanki yana, oddiy tank emas mana. Rossiya bayrog'i bor. Tez. Короче, shunaqa, mana moshin desanglar, moshinam bor, mana. Shunchaki moshinga minib yuraman desanglar, mana moshinam bor. Moshina просто minasizlar, ketasizlar. Kerak bo'lishi kerak. Oddiy. Mana bunaqa jonivor. Nechtalar keyin. Ko'rdinglarmi? Mana moshin. Mana bu. Mana bu. Ko'rdinglarmi? Просто bundan zo'ri yo'q-da hozir. Just be careful, all right? They could Mana be nearby. qarang. I see one! Ko'rdinglarmi? Hey! Mana. Give up now! I see the Shoot him! Mana, ko'rdinglarmi? Короче, shunaqa bo'ldi. Mana bunaqachin bazalar oldilaridan chiqib qolishi aniq gap. Ana Lucky Block esa yo beradi, yo bermaydi. Nimaligini bilib bo'lmaydi buni. Просто так. Tuproqli Lucky Block. Mana bunaqachin joylarda esa. Mana ne zombilar beradi. Ko'rdinglarmi? Uylar ichida qolib ketgan zombilar. Bu yerda просто так sizlar mazza qilishlaring uchun hamma narsa borda, qurol yarog'. Nima kerak sizlarga yana? Tanka bo'lsa bor. We know they're coming. Короче, bolalar, shunaqachin. Давай, gazni bosinglar, bolalar, gazni bosinglar.